Hukmdorim, hilol ko'rinibdi. Ramazon sharif kiribdi. Bizni bu rahmat oyiga yetkazgan Robbimizga shukrlar bo'lsin. Amin, hukmdorim. Keling, o'tiring, podsho. Xo'p bo'ladi, hukmdorim. Birga bir duo qilaylik. Allohim, bu Ramazoni sharifda bizni xushnud ayla. G'azab va azoblaringdan uzoqlashtir. Amin. O'z karaming bilan ro'zangni komil ado etishimizga kuch-quvvat ber. Bizni hifz-u himoyangda saqla. Amin. Barcha mo'minlarga rizq ber. Barcha mazlumlarga najot ber. Barcha nochorlarga chora ber. Barcha xastalarga shifo ber. Amin. Xalqimizni, davlatimizni o'zing asra. Xalqqa xizmat qilishimiz uchun kuch.